Voy voy, sal sekinroq. Tiqilib qolasan bu turishda. Kechirasiz. Bu nas bosgan. Shu paytgacha qayerda yuribdi ekan a? Uf, oyi, o'tirsangizchi, boshimni aylantirib yubordingiz. Kesin hali oyog'ini sindiraman. Uyga kirgizmayman, qarab tursin. O, sen jinni bo'lmagin. Uni kirgizmasang uyga biz uysiz qolamiz. Qanaqasiga? Uy uni nomida-ku. Ha, yo'q. E. Shunaqa. Dadasi uni nomiga o'tqazib ketgan uyni. Bir amallab uyni nomimizga o'tkazib olishimiz kerak. Ko'nmasachi? Ko'nadi. Ko'nmasa ko'ndiramiz. Yaxshi gapirib hujjatlarga qo'l qo'ydirib olamiz. Qo'ymasachi? Ev ovsar-ku, hujjatlarni ham farqiga bormaydi. Qayerga, nimaga qo'l qo'yayotganini ham bilmaydi. Shu uchun uni izlab topishimiz kerak.